vokzaldan boshladim. Kamino bu yerga poyezd jo'nashdan 2 soat oldin keldim. Hisobim shunday edi. Bilet olish uchun yarim soat, 1 soat bufetda o'tirib tamada qilishgan, qolgan yarim soatni poyezdga chiqib jo'nayveraman degandim. Ammo sen qilasan 30, tangriklar to'z-to'z deganlarday, hammasi chappasdan ketdi. 10-chi vagon 27-chi joy, poyezd 0 soat 25 minutda jo'naydi. Rahmat. Sizgachi. Qayerga borasiz? O'sha poyezdga. O'sha vagon, o'sha kupe. Gap narsa bo'lgan bo'lsa? Bu amakimni ham jigaridan urganga o'xshaydi. To'yimizni qachon qilamiz? Siz istagan vaqtda bo'lsin. Xo'p, xayolingni qara-yu. Koshki xolva degan bilan og'iz tutsa. Husni suv bo'lsak ham mayli. U qanaqa qiz? Ko'ngli qanday kishilarga moyil? Usti yaltiroqlargami yoki ko'rinishda kamtar, lekin qalbi pok kishilargami? Har qalay uni mushkulni oson qilgan ma'qul. Ya'ni bufetni bir yoqqa qo'yib, sartaroshxonaga borish kerak. Kamino odatda sartaroshlar bilan ko'z ochuvchi oshna bo'lib olaman. Gapni o'xshomatdan boshlab, ularni rassomlarga taqqoslayman. Bir vaqtlar podshoh va imperatorlarning kallasi ham ularning ixtiyorida bo'lganini eslataman. Shu bilan qarabsizki, usta siz bilan qiyomatga oshna. Lekin afsuski, bu gal nomerimiz o'tmadi. Kamina gap boshlamasimdaroq usta og'zidan chiqqanini yoqamga yopishtirdi. Sherigiga bir latifani aytib, ishga kirishdi. Avval quloqni birov qashlagan mushukdek ichimgina o'tirdim. Lekin ko'zim oynaga tushishi bilanoq, qushim oqib, tabil tirib bo'ldi qo'ydi. Men sochimni doim polka qilib oldiraman, mo'pisha qilib emas, umuman odamdan so'rash kerak. Biz kimni sochini qanaqa qilib olishini yaxshi bilamiz. Sendaqalarni odam bashara qilish uchun mo'pisha qilmay iloj yo'q. Demak, biz maymun bashara ekanmizda. Hech oynaga qaraysanmi, og'ayni? O'zing tarashadek og'riq bo'lsang, soching savatdek, yana atting bunaqa. Husn bobida o'zlari ham mendan hech qolishmaydilar. Nima deding? Sartaroshlik qilmasdan oldin mashinka ushlashni o'rganib olish kerak deb aytdim. Usta xirurg qiladigan ishni qassobga ishonib bo'lmaydi dedim. Xaltirochi ustani qo'li tekkan bunaqa sochni taktik bilan qirib tashlash kerak dedim. To'ppa to'g'ri aytding. Butunlay qirib tashlayveramizmi? Qirib tashlayverasan. Bo'pti. Muttaham. 10 minut ichida kamina savatdek sochdan ayrilib, hali dunyoga kelmagan sevgi bilan vidolashdim. Xo'sh, ustara haqqi 1, mashina haqqi 2. Xo'p, salomat bo'l og'ayni. Shunaqa kelib tur.
falokat oyoq osti bo'ladi degan ekan eskilar. Kassadan bilet olganimda omadim keldi o'ylagandim. Endi shu peshinaga kelganimga ishondim. Bunaqa omading kelgandan kelmagani ma'qul emasmidi? Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Salom. Kitob va qo'lyozmalariga qaraganda biron olim bo'lsa kerak. Qayerdadir ko'rgandayman. Buni ko'rishda studentga o'xshaydi. Kuzatuvchi o'rtoqlar, qo'y jo'rash vaqti yaqinlashib qoldi. Vagonga chiqishlaringizni so'raymiz. 5 minutdan keyin jo'naymiz. Nazarimda boshqa odam chiqmasa ham kerak. Chiqish ehtimoli ham yo'q emas. Deraza ro'parasida turgan kompaniyaga bir e'tibor beringchi. Ha. 3 ayol, 1 erkak, bitta chamadon. Qiziq. Chamadon kimniki? Erkaknikimi yo ayollardan birinikimi? Bizga qo'shinlikka ayoldan ko'ra erkagi ma'qul. Menimcha erkak chiqadi. Nima uchun bunday deb o'ylaysiz? Bu ishlarda tajriba bor. Yanglishgan bo'lsangiz-chi? Bo'lmasa sigara o'ynaymiz. Yutqizdi. Siz yutqizdingiz. Ayollardan biri hozirgina bizni vagonga chiqdi. Yo'q. Mana hozir ko'rasiz. Xo'sh, endi nima qilamiz? Bu qizdan bir amallab qutulishimiz kerak. Shahmatchi do'stimiz nima deydilar? Bir og'iz gap bilan uni mot qilish, boshqa ko'paga ko'chirish. Bordi-yu, u sizni mot qilib qo'ysa-chi? Unda hisob bir nol uni foydasiga bo'ladi. Ay, yaxshi. Bir urinib ko'ramiz. O'yinni nimadan boshlaysiz? Hammamiz kashandamiz deymiz. Sizlar kashandasiz. Men ham chekmayman, lekin boshqa iloji yo'q. Bizni yolg'onchiga chiqarmaysizmi ish qilib? Yo'q, albatta. Marhamat. Qiziq, sartaroshning qo'liga tushmasimdan oldingi sochimni ko'rganmikin, ko'rmaganmikin? Salom. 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 Marhamat, o'tiring. Siz kelishingizdan sal oldin biz bir maslahat qilib turgan edik. Yaxshi provodnik kelsa meni boshqa kupeyga ko'chirishni iltimos qilamiz. 1-0. Bizni kechirasiz-ku. Lekin kashanda ekanmiz, uchovimiz ham. Biz ham kashanda, ijozat etsangiz bizni chekamiz. Unda kechiring, gunohimiz. Marhamat. Faqat chekkanda ham, rostakamlikka chekamiz. O'rgamchikka emas. 2-0. Lekin ijozatingizga ko'ra bu yerda chekmayman. Nima uchun? Nimaga deganda vagon chekilmaydigan vagon ekan. Qarang, bironta ham kuldon yo'q. 3-0. Kechirasizlar, biletlarni ko'rsatsanglar. Provodnik biletlarni tekshirish bilan band ekan, men qiz bilan o'g'lim o'rtasida bo'layotgan dahanaki matchni tahlil qildim. Hozircha qizni qo'li baland. Shunday odamniki yengsa bizni holimiz nima kecharkin? Boshqacha qilib aytganda, tuyani shamol uchursa eshkini osmonda ko'r. Ish qilib majburang bilan tamom bo'lsin. Biz ham jilay. Qara, bizni ko'chirishdan aynadingiz shekilli. Aynadik. Sababini ayting. Buni 3 sababi bor. Birinchisi, muzika klassiklarini yaxshi bilishingiz. Ikkinchisi, tasviriy san'atdan xabardor bo'lishingiz. Uchinchisi, havaskorlik to'garaylarida yaxshigina pyesalar qo'yishingiz sababli. Qayerdan bildingiz bularni? O'zingizchi? Chekishnimi? Ha. Bu kishini chekishida chekmasanglari shundoqini ko'rinib turuvdi. Aftidan tajribasi yolg'onchiga o'xshab qoldingiz. Biz 25 ga borib yolg'onchi degan gapni eshitmaganmiz birovdan. Siz qanday bilib oldingiz? Kitoblaringizdan.
Biletini üçte kitaptan kıldırdınız. Biri sanat hakkıda, ikincisi nota defteri, üçüncüsü bir perdeli piyeseler toplamıyordu. Ura! Oğlum bulan kız ortasındaki maç neticesi duran. Nolu nolu. Oh! Studentem kuçsınap kurmak için okşap kaldık o. Kayırdan kere yapsız? Kanikulda. Hazır studentlerde kanikul? Yok, ben student emas mı? Aa, hali maktabda okuyuz mu? Ha, şunaka. 11. sınıfta okuyum ben. Ana, halas. Ben oylamam ki... Aytingchi. Aytingchi, nechi kilogrammsiz? 48 kiloman. Lekin men sam bochima uncha-munchaga to'sh keladi o'ylayman. Qayerga uchayotgani nima bu kishi? Yo so'rab ko'rsammikan? So'rashga oson. Bir marta shunga o'xshash bir shaxsdan qayerda uchrashganmiz deb so'rab rosa bo'lganim bo'lgan. Bilsam, taksi talashib yoqa bo'g'ishgan ekanmiz. Xo'sh qalay? Balo ekan, uni qarmo bilan tutish oson emas. To'r bilan-chi? To'r bilan opa oson, undan zo'rlar yemilingan. Undaylardan bo'lmasa-chi? Bundan xotirjam. Yanglishsangiz-chi? Bo'lmasa bahslashamiz. Bir marta yetkizlar shekilli. Qorochi bo'ladi qo'yadi. Bunga qancha muddat kerak bo'ladi deb o'ylaysiz? Bir kecha kunduz kifoya. Marhamat. O, davramizni malikasi muntazir bizga. Ko'p rahmat. Sizdan qarzdorman. Buning sababi kupeda chekishni yig'ishtirganingiz. Adyol eski, changi qoqilmagan. Choyshablar undan battar. Bularni qayerdan olgansiz? Adyol toza xo'jayin. Adyolni ham choyshablarni ham hozirgina qopdan oldim. Mana plombasi, ko'ring, teshiring. Bilmayman, teshirib o'tirishga vaqtim yo'q. Brigadirni chaqiring. Ha, brigadirni. Domlajon, assalomu alaykum. Men tanimadim, shekilli. Men sizni ko'ra solib tanidim. Issiq somsa. Endi men vagon restoranda ishlayapman. Bir kecha ovqatlanib keting, domla. Xo'p. Kecha tabimni tirik qiluvdi, bugun yana boshladi. Shuncha kupe bo'sh turganda nega menikiga odam kirgizding? Nimaga choyni choynaydi emas, stakanda olib kelding, dedi. Ko'rinishdan biron kattaga o'xshaydi. Axir kattalarga shunaqa gaplar yarashadimi? Brigadiringiz kelganda meni chaqiring, xo'pmi? Bunaqa gaplarga umuman parvo qilmang. Yaxshi yotib turdingizmi? Rahmat. Salom. Men yo'lovchilardan doimo rahmat eshitardim. Mana bu xonim azondan turib ishga kirishibdi. Mana bu olib to'xumparam undan qolishmaydi. Bizning xonim ham bulbuli go'yo. Mana bu zot sharif bo'lsa kallay shahardan turib otibdi. Ko'r ko'rni qorong'ida topadi deb shuni aytadilarda. Tamburda qandaydir mas o'tiribdi. Uni belati bor, o'zi ham yaqin orada tushadi. Ko'p rahmat, domla. Bezovta qilganim uchun uzr. Bular nima haqida gapirishayotgan ekan? Issiqqina somsa, kofe, qahvasi, nonushta vaqti bo'ldi, do'stlar. Biz ham nonushta qilsak bo'lardi. Biroz sabr qilaylik. Hamrohlar kelishsin. O, senda raqibdan o'rgilib qo'ydim-u. Kechirasiz, qo'shni. Sizni bir partiya shaxmatga taklif qilmoqchi edim. Yo'q demang, marhamat.
Bunday qilib kamina ham o'zimga ulfat topib oldim. Birni ko'rib fikr qil, birni ko'rib zikr qil deganlaridek, qo'shnini ko'rib fikr qilishga kirishdim. Semizlikda uncha-munchani bir cho'qishda qochiradi. Nechkalikda ham shunaqa bo'lsa ehtimol. Ko'rinishdan ko'ngli ochib o'xshaydi. Lekin farzimni ogohlantirmasdan urib olishiga qaraganda muttahamligi ham yo'q emas. Yutdik. Kechirasiz. Nonushta qilmaymizmi? Hozir boraman. Qolavering, qo'shni shu yerda ovqatlanamiz. 3-4 shisha pivam bor, uni uramiz. Oldin yutgan quyib beradi, demak biz quyamiz. Keyin manzilga yetib olganimizda yutkizgan quyib beraveradi. Piyodada yurdik. Siz boya intelligent odam dediniz. Qanday tushunsa bo'ladi buni? Ya'ni o'qimishli ma'nosidami? Afsuski unday emas. Kishini o'qitib, o'rgatib, undan har qanday mutaxassis yetishtirish mumkin. Lekin odamni insonlik ilmiga o'qitish mumkinmi? Haqiqiy inson bo'lish uchun kishida diplom bo'lishi shartmi? Injener, vrach yoki yozuvchi diplomi bor kishilar o'zlarini intelligent odam deyishlari mumkinmi? Men masalan oddiy ishchilar, kolxozchilar orasida juda ko'p haqiqiy intelligentlarni, lekin diplomi bor kishilar orasida qanchadan qancha pastkashlarni ko'rganman. Qo'yatiring, hali sizdikiga ham navbat keladi. Katta yozuvchilardan biri shunday deydi. Ziqni bir marta hayotida xotamtoy, baxil o'zini bir marta saxiy qilib, qo'rqoq umrida biron marta o'zini botir qilib, bebaxt esa o'zini 20 yil baxtiyor qilib ko'rsatadi. Lekin odam faqat bir fazilatni ko'rsatishga ojiz, u ham bo'lsa intelligentlik. Demak, intelligentlik tug'ma fazilat ekanda? Yo'q. Intelligentlik fazilatini odam o'z-o'zida tarbiyalaydi. Unga ba'zan oylab, yillab vaqt ketadi. Men yana bir narsani tushunib yetmadim. Siz tomchi suvda olam aks etadi dedingiz hali. Mana, qarang. Hatto derazadan yugurib o'tayotgan manzaralar ham ko'rinyapti. Lekin buni boshqa ma'nosi ham bo'lsa kerak. Albatta. Biz turmushda bu tushuncha bilan har qadamda to'qnashib turamiz. Masalan, vagonga chiqqaningizda siz bu yigitimizni sigaret ushlashidan uni chekmasligini fahmlab oldingiz. Biz kitobini ko'rib, u shaxmat muxlisi ekanligini bilib oldik. Bu jihatni biron tomchida qo'shnimiz ham payqagan. Balki u ham kitobni ko'rgandir. Yo'q. U gazetalarda portretingizni ko'rgandir. Bizni portret gazetalarda chiqmaydi. Axborotingiz uchun. Voy, shunaqami hali? Darvoqa, uyoqda o'yinlar qalay ketyapti. 1-0 qo'shni yutyapti. Ikkinchi partiya hali tugaganicha yo'q. Qo'shni zo'r ekanda. Biz avval kitobni o'qib chiqaylik, undan keyin ko'rasiz. Ayram. Qo'shni ikkinchi partiyani ham qotirib, uchinchisini yutish tashvishida. Xo'sh. Avval taom, badas. Razimiz. Siz bu qo'shni. Havaskor shaxmatchi. Buni menga olib keldingizmi? Ha. Yashang, rahmat. Qani marhamat, kiravering. Oldin kayfiyatni baravarlab olamiz. Bosh ustiga. Lekin bitta shartim bor. Meni shaxmatchi ekanligim qadam bildi, shuni aytsangiz. Buni sirri asrori mana mundoq. Shaxmatchilarni hammasi kal bo'ladi. Meni bir oshnam bor. Siz xuddi o'shani o'zingiz voy. Sizni kallangizda tag'in ham uncha-muncha soch bor ekan. U bo'lsa g'ir kal. Lekin shaxmatchimiz ham shaxmatchida.
kallarını, şahmatçılarını savunurken. Ya o orkülde mesut takamı takasız kalıştıram andadan. Ya, hafı oldu ismi. Ben bulsam sizi görüp kursam buldum. Nega ki kaminanı özleri eski kallardan. Aydın, aydın doktorlarımız aman bolusun. Aydınlarca bizdaki kallardan hem son çıkarışmak çeymiş. Hafı olmayın koşne. Bu beş günlü dünyada kişi umrunun hiç alı kongulu kuşluyu bile ötkazış gerek. İlla yemegen, içmegen neki daima droga büyüredi. Bugün on tenge taptı mı? Ondan bittersini alıp kalıp toksasını peşetkin. Gürüşke mesela can kirgizadık anlarsa ne mi? Sersi, sersiz aşını aşlayıp böyle demiş. Yok, hayatta ya bu düşünde. Sersiz aş, ben misalim, meyşetsiz turmuş. Beni hala ki aşınam yakında hayvanat bakıya varıp uyardan faylası bulup kaçtı. Bilse dünyada en küçülü hayvanlar fil bilen tüyeyken. Lekin şünge kanamayı ular şünde sadda bulurken ki, hatta yaş balayam ularını boynuna erken salıp işlete verirken. Endi buyru bilen türküçü. Ularını boyunlarda baş vakıyam yok. Korunları yam doyum naranay tarayın. İlgarı tüyeyedim aşına, endi buyruyken kocaman dedi. Boru bulan tülkünün terisini ahırı şilişadı. Siz canavarlarını kaysınızın tellerdiniz. Bu şahtan uşakı asılıp yürüdüken eni mi? Siz hırhırla birinci uçurken balçıkı yatıvalardınız. Şah! Aski ya da hoş ne? Gap degende otayınıyam ayama degeller şah. Kasıtların neydi? Medikman, texnikum tüketken var. Abba size, medikman de, cinni honaga alakaları yok mu? Var, ma boda işler düşmese markamad, sizdeki benim oradan başımız osman yetedi. Kırsak kırı veremiz de, kupeyinizde yani o kozayın eylik ki, ma boda şahmat oynamaydı mı? Kaydan, belki oynar. Cüda ciddi adam görünediler. Arkalaya hayat ki yengil gelip karaydıgelerden ama sizge okşap. Ya siz de hali, ya siz. Biz ülfeti adamlar savdanı yengil yelip kılıp, her kadamda kalteyi yiyip duramız. Lekin qo'shningizdagi fiqni yorganlar bo'lsa, mo'jjalni bexato uradi. Cho'q yediyu olib qochadi. Hammasi gapga ustalikda. A kim bo'lsa? Shoh. Yanglishyapsiz. Siz sanamay 8 demang-da. Bir sinab ko'ring. Yana ko'payingizda haligi jonon kelyapti. Unga til tekkizmang. Unga til tekkizmaysiz. Meni yo'limni to'sasiz. Ko'zaynayni yo'lini to'smaysiz. Chunki u sizni dast ko'tarib chekaga olib qo'yadi. Bitti askerini kondurup içkereye kiradı, ketadı. Siz bozankiz bana bu tahtadaki tek ahmak olup kola veresiz, matsiz. Geçir asla. Bana şu işte cesile bir kere. Rahmet. Söyle şu buraya. Salam. Salam, kampırço. Kupeçide kişkin eken. Nima, dangillama uyday bo'lish kerakmi? Ana, mashina o'tib ketyapti. Pritsit ham bor ekan. Ko'ryapsanmi? Quvurlar. Gazoprovod qurishayotganga o'xshaydi. Ana, o qozonlar xuddi biznikiga o'xshar ekan. Ana, poda o'tyapti. Ko'rinyaptimi senga, Toma? Yerda o'tirsang-chi. Menga shu yerdan ham yaxshi ko'rinyapti. Ana, ekin chopishyapti. Ha. Bu kanı kız, kuldan mikir, lampa mikir. Aa, lampa yiyken. Dere oturken bir şok. Çay içemiz. İçme sen içme. Pasajir ortağlar, telegram deriş unutkeniniz yok mu? Telegram deriçler var mı? Telegram derisler mi? Ya! Şunda gam yeti olamız. Kim telegrama beradı? Kendir, kağız, markalar var. Balığı neç bül? 52. Hı, 50 deyince o zinye. Değil mi, kuru çay yok? Biz de şunu sütüzük. Çay üstünü büzarmış.
Yaxshi kitob ekan. Essiz karta yo'q. Bo'lmasa 5 ko'tarar o'ynardik. Adam tashlang, buriling, to'g'rilaning, qo'llarni pastga tushiring. Bir Radio o'chirilsa qalay bo'larkan, kampirsho? Radio nima, sening zakazing bilan ishlash kerakmi? Axir bu fizzaryadka... Nima qildi? Yaxshi ko'raman fizzaryadkani. Senga ham maslahatim shu. Maslahatingni shang'illamay ber. Qulog'im kar emas. Ha, qulog'dan xudo bergan ekan. Yomon kampiragansan, kampirsho. O'zing chol boboysan. Bir. Semiz ustidan g'alaba qozongach, endi student bilan bellashga qaror qildim. Xo'sh, match qilay? Yutdim. O'zlariniki qilay? Hozircha Gambit. Ya'ni? Ya'ni masalan, oramizdan Qorabotirga o'xshagan chaqir tikon o'sib chiqdi. Demak, yutqizdilar-da. O'yin hali tugagancha yo'q. Jiddiylashdi xolos. Nimalarni gapiryapti? Eski gaplar hammasi. Oy haqida, yulduzlar haqida, oydin kechalar degandek. Bu gaplarni o'zingiz eshitdingizmi? Marhamat, siz ham eshiting. Biz kopyaga kirganda olim oy va yulduzlar haqida gapni tugallagan. Lekin hamon osmoni falakda yurardi. U endi bulutlardan ham balanda parvoz qiluvchi burgutlar haqida so'zlardi. Shu kitobni o'qib chiqqanimdan keyingina men odamlar nima uchun bu ajoyib qushlarni shunchalik hurmat qilishlari sababini tushundim. Bilsam ular hech vaqt o'lim tegni og'izga olishmas ekan. Raqib bilan jang qilishsa, yakkama-yakka olishar ekan. Agar ulardan birontasi qiyin ahvolga tushib qolsa, boshqa burgutlar albatta yordamga kelar ekan. Bir kun Komsomolskiy pravda gazetasidagi bir maqolaga ko'zim tushib qoldi. Ovchi bir hodisa haqida hikoya qiladi. Ajoyib kitob. Menda undan ham yaxshiroq bor, ko'rsataymi? Qani edi? Uni topguncha rosa ovora bo'ldim. O, Rafael. Butun bir xazina. Kitob bahona-yu, diydor g'animat. Nimani gapirayotgandim? Komsomolskiy pravdadagi maqola haqida. Ha, darvoq. Ha degandek, bir kuni u ovga chiqadi. O'rtoqlari uni mashinada olib qo'yishadi. Bir pasda chodirni qurib berishadi, xayr ma'zur qilishadi. Qamishzor, tog'. Bir tomoni biydik dala. Xullas ovchi uchun jannat. To'ldirgani, ikkinchi burgut esa sherigini ko'tarib baland cho'qqiga borib qolgani haqida hikoya qilardi. Men esa qizga tikilib o'tirib semizning gaplarini qanchalik to'g'ri ekanligini o'ylardim. Asta-sekin quyosh botadi. Kechki shafaqda burgut haykaldek o'tiribdi. Ovchini hamon vijdon azobi qiynaydi. Ishtaha ham, uyqu ham yo'q. Ko'z yummay tong ottiradi. Yana chodirdan chiqadi. Burgut hamon o'z joyida o'tiribdi. Shunda ovchi tog' cho'qqisiga qarab yo'l oladi. Qiynala-qiynala cho'qqiga yetib chiqadi. Asta qush oldiga yaqinlashadi. Burgut unga parvo qilmaydi. Ovchi yana ham yaqinroq borib hamma gapni tushunadi. Burgut ko'zlarini fazoga tikkanicha jon bergan. Uni oyoqlari ostida ovchini o'zi otib o'ldirgan burgut yotadi. Gapni ustasi deb mana aytadi. Xo'sh, siz nima deysiz? Qushlarning qaysi biri modayu? Qaysinisi nar? Menimcha ayollarni hamma vaqt erkaklar ko'tarib yurgan. Gapingizga qo'shilmayman. Ba'zan aksi ham bo'ladi. Erkakning boshiga biron savdo tushib qolsa, barcha qiyinchilik ayol zimmasiga tushadi. Kerak bo'lsa u jondan ham kechadi. Bunga misol qidirishim kerak yo'q. Menimcha ovchi otgani nariyu, uni olib ketib usta jon bergani modasi. Ha, yanglishmaysiz. Semiz ham yanglishmaydi.
berasiz? Qovurma sho'rva. Sho'rva. Bitta bifshteks. Bifshteks. Keyin kompot. Yaxshi. Bir bevafolik qildi kechirib, ikkinchisiga chiday olmadim. Husanjon, yo'q demagin. Tushasanmi, chiqasan. Semaforni bir pas ochmaydi. Bora qol, iltimos. Bora, bizni bir xursand qilgin, kejon, Husanjon, bora qol. Bora qol, bora qol. Faqat uzoqqa ketma. Rahmat. Yaşasın kız. Yaşasın. Böyleden atak etsin. Hamma bu lülü göyeler seni adına mutluyorsun. Bu lülü yokunsun. Ana, sen bize etkendeyi seyredin. Yani intelligentmiz. Shoxini qo'yib bargida yurar zamat. Qalay, soqolimni tozalabmanmi? O'zing qara. Odamlar yig'ilibdi, to'y bo'lyapti shekilli. Juda chiroyli joylar ekan. Xotir parishon. Sevgi kelar kutmaganda hech. Chaqmoq kabi solib kultiraus. Yashin kabi uradi seni. Urib parchagin chiqarmaydi. Sen de kasa verden örgülüp koydum o. Lekin nege o kızga burgutlar vakıyasını hikaye kıldı iken? Bunu o da az yürüş.
Oldun bürgüt keyin, keksa bürgüt bilen yaş bürgüt keyin, konkok fazayı çölü biyabarlarına birgeleşip geç. Keyin şak edip bir uğradı yok, arabski piyada yok. Bizim mahallede huttu şunday, az huttu şunday piyadanı huttu şu yol bilen tuzağa düşürdü. Keyin onda yüleni aldı. Kamine bolsa devar aşka giriştim. Bir açtım, iki açtım, üçüncüsü de kolga düştüm, adam yıkılı gel. Çal abdan beni postagama kalkı yaptı. Kimdir borib bizni xotinni aytib ketdi. U ham kelas olib yig'ilganlarga qarata nutq so'zlay ketdi. Shunday iblosnikni o'ldirib yubormabsiz, sizlar ham erkakmi deydi. Uyga borganda qanaqa nutq so'zladi? Qanaqa bo'lardi deysiz. U vaqtlar kirepki vaqtim edi. Mana endi nikrepki bo'lib qolib, bojim janjaldan chiqmay qo'ydi. Nazarimda bunaqa piyodalarni o'zlari ham uchratgan bo'lsalar kerak, ha, nabey? Uchratganman. Ha, bende. En keyingisini ismi şerefine aytiçi, belki kamine onu yan tanır bana. Oyxon. Oyxon, Oyxon, esimde yok. Kesinler mulla. Hoş. Bu kaldılar mı? Ne miydi? Uzun zıma çıktı yaptı. Anı kurağı keşiktirilgen partiye. Çoray saatten keyin kıra uğrasız. Bu alıfta hem piyadanı payıdan korunadı. Piyadadan farzinge çıkıp alıp aslını urmakçı uçağa. Kanı hoş ne, Ayhan'dan eşsek. Korup durup ben ki bu ağa bizimkiden hem kızı rab olgen. Atayın demedi. Qayaqqa ketyapsan? Nima ko'rgan? Mana bu shkalan senga. Birovlarni bolasi joni dilim. Xotinlariku o'z yo'liga. O'zlarini kichi. O'zlarida yo'q. Qani qo'shni bir Oyxondan keling. Hangoma bo'lgandan keyin bir gal sizdan, bir gal bizdan. Obdan sizni kuldirdik. Endi biz ham bir kulaylikda. Semizni kuraka turmas gaplar nafratimni qo'zg'asa-da, men tilimni tiydim. Uni kayfini buzmay qo'ya qolay dedimmi? Yoki o'zimcha Oyxonni eslagim keldimi? Bilmayman. Lekin har qalay unga Oyxon voqasini so'zlab berishga qaror qildim. Men Oyxonni keksa xolam uyida kanikulga borganda uchratdim. U eri va 12 yoshli o'g'li bilan ularniki yaqinda ko'chib kelishgan ekan. Men kelgan kuni xolam bilan pocham ittifoqo qarindoshlardan biriniki to'y kechayotgan ekan. Pocham yig'ilgan xotin xalajni boshlab yo'lga chiqdi. Meni zimmamga kechgacha uy poylash va yig'ilib kelgan ikkinchi guruh xotinlarni boshlab borish vazifasi yuklandi. To'yga albatta boring Oyxon, bormasangiz xafa bo'laman. Xo'p, ayajon. Tag'in imani o'tirmay aylanay. Bu kishi kelsalar, ruxsat bersalar bir pasta orqalardan yetib boraman. Bo'pti, albatta boring. Kechga yaqin, darhaqiqat bir gala xotin xalaj yig'ilib keldi. Ularni ko'rib qutim o'chib ketdi. Oyxon opa, agar biz bilan bormasangiz, men ishim pachava. Nega? Avvalo ularni qaysi birini tugunni ko'taraman. Keyin odamlar nima deydi? Xotinlarni xolasi, qizlari yangasi deb rosa kulishadi-ku. Lekin xo'jayin ruxsatsiz men qanday qilib boraman? Ha. Ana o'zlari ham kelib qoldilar. Eğer toyga para degen bulsan, o şahadan kaçıp uygun kebap. Ah, şimdi odam böyle kırdı. Ben gelin bak. Bormaysa dedim, bormaysa. Yok dedim ha. İşte zubar mısın dediler. Siz ne dediniz? Yaş zubar mı kurak olayı bulmasın, başım cengelden çıkmaydı. Oyhan, biz kettik bu mesaj. Şimdi ağam, keçip kaldık. Şu bo'ldi-yu,
Men bu ayol bilan yaqinroq tanishga qaror qildim. Yuzidagi ochiq tabassum, ko'zlardagi hazin ifoda kishini o'ylatmay iloji yo'q edi. Bu haqda xolamdan surishtirdim. Bilsam, Oyxon Pedinsning kechki bo'limida o'qir. Tirichilikni har tildan to'p olib tikish bilan o'tkazar ekan. Uni keksa eri hech qayerda ishlamay kravatda yotib kuni bilan gazeta o'qir ekan. Zeriksa choyxonaga chiqib ketar ekan. O'qidingizmi? Bugun gazetani juda qiziq bir filiyotuni bor ekan. Ahror! Ahror! Lade! Suv qaynagan bo'lsa go'shtni qozonga tashlab yubor. Qayerda o'qiydilar? Texnikumda. Ha, barakalla. Senga nechta marta aytaman, abla? Ondan odam bo'lasan, eshak! Kattagina bola go'shtini, mushu bolaga oldirib yuboribdi, abla. Shuncha azoblarga seni deb chidab kelyapman. Bu araz emas. Bo'ldi, yig'lama. Yana bu yaramasni orasiga tushyapsanmi? Axir tushuning. Nimani tushunay? Ho'kizday bo'ldi. Qachon aql kiradi unga? Birovni ustida o'tiribmiz, uyat emasmi? Shu o'ydan chiqib ketsam qutulamanmi senlardan? Men bog'chada o'tirardim. Oyxon uy ishlari bilan ovora edi. Keyin u do'ppilarni olib supaga chiqdi. Biz eski tanishlardek suhbatlasha boshladik. Men uni xafa qilmaslik uchun o'zimni qiziqtirgan savollarni ehtiyotlik bilan bera boshladim. Boboy bir yoqqa shoshib ketdilarmi? Arazlab ketdilar. Nimaga? Axlori kuzatilgani qo'ymay hadib urishaveradilar. Bir narsa deb qolsangiz bormi? Janjal, araz, og'iz ostida yuragim bezilaydigan bo'pti. Ishlaydilarmi? Qayoqda deysiz? Bir joyda 2-3 oydan ortiq ishlayolmaydilar. Odamlar bilan murosa qilishni bilmaydilar. Qiyin ekan sizga. Qiyin? Tag'inam yaxshi bo'lib qo'yarlar-ku bu. Bilasizmi ilgari qanaqa edilar? Hech odamga qo'shmasdilar. 2 yil institutda o'qidim, 2 yil qulog'im tinmadi. Axiri o'qish tashlashga majbur bo'ldim. Hozirgi institutni 4-chi kursiga o'tmaki, hali-hali xarg'isha qiladilar. U bu gaplarni oddiy bir narsadek tabassum bilan so'zlardi. Men esa borgan sari zardam qaynar. Unga biror narsa deb yubormaslik uchun o'zini bazo'r ushlab turardim. Ko'p bo'lgan bu do'zaxga tushganingizga? Ha, ancha bo'ldi. 12 yil. Bilib turib-a? Qanday odam bila turib o'zini chaqib tashlaydi deysiz? Bo'lmasa sizni kim majbur qilgan? Mana shu odam. Men uni sevgisiga, qasamlarga chin yurakdan ishongan. Keyin bilsam, hamma gap shunaqa ekan. Hayot shunaqa. Sizni poyezdda uchratgan ekanman, taqdir bizni uchrashtirdi deding. Oshnalarimdan biri, masalan, o'zini bo'lajak xotini bilan poyezdda tanishib qolgan. Ikkinchi oyinim, texnikumda o'qirdi. U yerda chiroyli qizlar juda ko'p edi. Lekin u hech qaysisiga uylanmay ishga uzoq shimolga ketdi. 2 yildan keyin ko'rsam, o'sha yerdan qalliq olib ketdi. Sizda ham qalliqingiz bormi? Bor edi. Hozir qayerda? Bitta usti yaltiroq qolib ketgan. Nima uchun? Aytganday, o'yinlaringiz nima bo'ldi? 6-3 bilan men yutdim. O'zlarinikichi. Hozircha duray. Hay, davom etamiz. Yurish mendan. Demak, siz hech ulfatda bo'lmagansiz, biron marta vino ham ichmagansiz. Ichganman? Nega endi? Yangi yil bayramlarida, qarindosh urug'larnikida, shunday ham bir yumka xolos. Balki meni ham do'stlar qatoriga qo'shib, biron marta otamlasharsiz.
ajoyib natyurmort. Avtori kim ekan? Qo'shnimiz. U kishi zamonaviy qizlar erkaklardan hech orqada qolmasliklari shart degan hikmatli so'zni ham avtori. Siz buni isbot qildingiz. Lekin 100% emas. Hali buni isbot qilishlari kerak. Mushkulat nimada? Mushkulatmi? Qo'shnida. Bu kishi mana bu shishalarni faqat men uchun olibdi. Shu bilan birga fol ochibdi. Agar men ichsam, u butun umr baxtli bo'larmish. Ichmasam, uni baxtsizlik kutar ekan. Ya'ni bu hayot-mamot masalasi. Buning uchun biroz tamada kerak. Balki siz bizga vosiy ota ham bo'larsiz. Guvohimiz bo'lsa, mana bor. Xullas qadah uchun so'zni sizga bersak. Yaxshi. Lekin shart shuki, siz stakanlarni yuvasiz, do'stimiz ularni to'ldirib quyadi. Ungacha men sigaret chekib, gapiradigan gaplarim bir o'ylab olaman. Mana shunday qilsak durust bo'lar. Buni tagida bir gap borga o'xshaydi. U qizni tashqariga bekorga chiqarib yuborgani yo'q. Qani bu yoqqa qalay ularkin? Siz mana bu asarni bilarsiz deyman. Mana shuni ichi. Nima kasb qilasiz? Texnik xodimman. Ye, student emasmisiz? Ye, qayerdan oldingiz bu gapni? Sizni men san'at kishisi deb o'ylayman. Ko'rinishdan iste'dodli odamga o'xshadingiz. Har kimda ham biron iste'dod bo'ladi. Lekin sizniki boshqacha. Avval ham durust bo'lib tursa kerak. Lekin doim emas. Goh durust, goh quruq. Boya biz vagonda bir mast kelayotgan edi, ko'zi tushganmidi unga? Ha, tushgandi. U mast emas ekan. Ye, rostdanmi? Rostdan. O'zi juda kasalvand, zaif odam ekan. Yana buni ustiga boshiga og'ir musibat tushibdi. Onasi vafot etibdi. Siz nikoh to'ylariga borgan bo'lsangiz kerak albatta. Borganman. Ota-ona uydan kuyov uyiga ketayotganda kelinni kuzatib qolgan ayollarni hech ko'rganmisiz? E'tibor bergan emasman. Sizchi? Ko'rganman. Agar mumkin bo'lsa, ikki og'iz o'sha yerda ko'rganlaringizni hikoya qilib bersangiz. Men ularga o'zim yaqinda borgan bir to'y haqida gapirib berdim. Meni nihoyatda hayratga soldi. Baxtingizni bersin, bolam.
keyin bilsam, uning yolg'izgina bolasi Leningrad qamali paytida ochlikdan o'lgan ekan. Endi mana bir rasmga e'tibor bering. Bu rasmni men muzeyda ko'rganman. Bu kim? Nega rassomni chashma yonida yana bu ahvolda tasvir etgan? Buni har kim o'zicha tushunadi. To'g'ri, har kim har xil tushunadi. Shaxsan men. Avvaliga uni men ham siz tushungandek tushundim. Ammo yonimda turgan bir kishi meni tamom ta'jibda qoldirdi. Ko'zda yosh. Keyin u menga shunday tushuntirdi. Uni fikricha qiz shu chashma yonidan hayotga yo'l oladi, odamlar yoniga. Lekin hayot ostonasida uni qanday kishilar kutib olishini bilmaydi. Shuning uchun bizga ma'yus tikiladi. Olijanob kishilar unga oppoq ahorli kiyimlar kiydiradilar. Yo'llariga gullardan payondoz soladilar. U onalikka uzatilgan kun butun umr xotirida qolsin uchun katta to'y tomoshalar qiladilar. Lekin odamlar orasida ablahlar ham kam emas. Xo'sh, ular qizni qay tariqa kutib olishadi? Darvoqa qizimiz qani, uni chaqiring. Xo'sh, bu ablahlar hayot ostonasida qizni qay tariqa kutib olishadi? Tamada chekib o'zlarimi? Qadaq so'zini ham aytdilar. Demak, boshqa so'zga o'rin qolmadi, deng? Ha, qomada hisob. Sayyo yurgan qayoq yedi dedilar. Avval uni kechirdim, birinchi marta bo'lgan uchun. Hamma narsani chegarasi bor. Albatta. Farishta emasman, lekin doiradan chetga chiqmayman. To'g'ri aytyapmanmi? Bugun sizni yana kechagidek bir o'pgim kelyapti. Jinimi bu odam? Nima deyapsiz? Qachon meni o'pgan ekansiz? Kecha o'pgim kelgan edi vokzalda. Bugun yana o'pgim kelyapti. O, bas qil. Mana shuna xonimlarga tegish oliq qilasan-da. Kechirasiz, amma. Bir kapgina osh qilgan edik. Birga baham ko'rsak. Rahmat. Yaqindagina ovqatlandim. Rahmat. Nasiba de, domla. Sizni hammamiz hurmat qilamiz. Biz oddiy odamlarmiz. Yo'dmang. Xursand bo'lamiz. Kechirasiz. Uzr. Mumkinmi? Kupeni bir tozalab chiqsak. Vagon restoranda bir seans bermoqchi edim. Lekin xo'randalar ko'nmadi. Ana oldingiz ham o'sha yerda. Stolga o'tirgan hamona 200 gram non tuxum par. Tushundimki, professor sizga o'xshab uni ham dumini tukkan piyodadan farzinga chiqarmay. Nimaga endi professor? Fan doktor bo'lgandan keyin kim bo'lardi professorda? Buni qayerdan bildingiz? Restoranda eshitdim. U juda yo'g'on odam ekan, xumpar. Yo'g'onni ham yo'g'onroq ekan. Arboq uni o'zi qani? Ha, uni provodnik oshga chaqirib ketdi. Bizni oshga chaqirsa xotini talab oladi. Ha, aytgandek keldi deguncha sekin devorni taqillating. U bilan bir partiya shaxmat o'ynaymiz, u bir abmen o'p yasaymiz. Ho, mana sigir o'tlab yuribdi. Qo'shchilar ham o'ynab yurishibdi.
O ne karagin? Karagin ana. Ha ana. Gadayam şu yerde iken. Kemper şok gelirler. Lülüler et yaptı. Menge yakında lülü pol açtı. Yakşı kotun iken sen o dünyadan bak görmeyi unutsan. Kallığın hem acayip yiğit iken o. Lekin özge yurtlarda kop ketken eken, doğru aitken üçün bir son verdi. Bu kişi kızınız emez mi? Onda karındaş emez eken sizlerde. Yok, üç çoyumuz bir. Öyle bizim vagonçalar durup. Hayır. Yeler otlar yürüp. Otalağı yan var ya. Ozumuz içeğimiz mi? Bu masa kazana osyamız koşunu kele diyor. Kanlı yarış bir şeyden kıp git edin. Siz ne kiyemez mi? Provatik polkut aydan tut. Yok. Demek koşunu yaşırıp koyayım. Alexan konsert Bach Chaconne Schubert Bormanshoff Chopin Паллада соль минор Игро этучи Генриетта Туманьян так и фама доктор Саидов номиге Доктор Саидов
bu adam o'sha biz bilan bir kupeda kelayotgan doktor Saidov edi. Demak sizni doktor Saidov ixtiyoriga yuborishgan? Ha, bir oyga. Praktika yo'llanmasi aytilgan. Yuring men bilan. Doktor hozir kasallarni ko'ryapti. Xadimi bo'shab qoladi. O'tir. Taqdir meni bu odam bilan texnikumni tugatishdan oldin Farg'onaning uzoq shaharlaridan birida uchrashtirdi. Hujjatlaringizni bering. Siz to'g'risida doktorga aytdim. Yuring. Hozir boraman. Afsuski, siz bilan suhbatlasha olmayman. Meni shoshilinch chaqirib qolishdi. Qishloqqa borasiz. Shu yaqinda, tog' orasida kutib olishadi. Qolgan gaplarni sizning turarsiz. Menga boshqa topshirig'iz yo'q? Yo'q. Darvoqa bor. Bizning o'g'ilcha ovqat topgan ekan. Ha. Bu ukamizga qo'yib bering. Yaxshi. Kechirasiz. Maylin palatalarni aylanib chiqsam. Bemalol. Mana sizga yana bir topshiriq. Bu ukamizga palatalarni ko'rsating. Bog'ni ham. Xo'p, muvaffaqiyat tilayman. Biroq ish chiqib qolsa telefon qiling. Qanday ajoyib odam ekan. Xushmuomala. Odamgarchiligi ham yaxshi. Anavi tolzor o'rni ilgari kultepa edi. Bu yerlar tashlandiq joy edi. Doktor o'tgan ketganda to'xtab, shu yerda bitta kasalxona qurishni mo'ljallab yuradi. Lekin bu orada katta baxtsizlik bo'lib, uni o'zi kasalxonaga tushib qoladi. Hamshira menga bu fojiali voqeani so'zlab berar ekan, go'yo daraga ot bilan o'zim qulayotganday bo'ldim. Doktor 3 yil taxtakashda qimirlamay yotadi. Buni tuzalib ketishiga hech kim ishonmaydi. Lekin doktor baribir oyoqqa turadi. Avvalgi g'ayrat bilan o'z orzusini amalga oshirishga kirishadi. Nihoyat amalga oshiradi ham. Tashlandiq yerda ajoyib kasalxona qad ko'taradi. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Gul turyapsanmi? Ha. Oyna xor qiling. Doktorimizni katta o'g'li bu. Odobli bo'lar ekan. Ha, juda ham. Onasi kasalmi ular? Ko'pdan beri. Ilgari o'zi uncha-muncha yurar edi. Hozir butunlay yotib qolgan. Nima kasal? Falaj. Yoshmi hali? 30larda. Shu yerda men bu voqeaning eng fojiali qismini eshitdim. Doktorni tog'dan faqat ikkinchi kun umurqa bog'onasi singan, yurak urishi deyarli sezilmaydigan holda topshirdi. Hatto doktor o'libdi degan xabar ham tarqaladi. Bu shum xabar uning xotiniga borib yetadi. Asabiy zarba uni ham qoyodan yiqitadi. Balo kelsa, xushaloq bo'lib keladi deganlar shu bo'lsa kerakdi. Praktikani tugatgach, hujjatlarimni olish,
Doktor Saidovga minnatdorchilik bildirish uchun yana kasalxonaga qaytib keldim. Lekin doktorni ko'rishga muvaffaq bo'lmadim. Xotini og'irlashib qolgani uchun keyingi kunlarda kasalxonaga kelmay qo'ygan ekan. Kecha dissertatsiya yoqladim. Do'stlar guldastalar keltirib berishdi. O'rinlardan turib uzoq vaqtda birlashdim. Hozir mehmonxona derazasi oldida o'tiribman. Oynaga mayda yomg'ir kelib uriladi. Derazam tagida o'sgan ikki yosh nihol shamol va yomg'irda tebranadi. Menga o'g'ilchalarimni eslatadi. Ko'zim uyquga ketar ekan, hayot tasodiflarini o'ylab ketdim. Men doktor Saidovni hech qachon unutgan emasman. Lekin uni uchratganda esa taniganim yo'q. Boshqa bir uchrashuv yaqinda meni yana ham ko'proq taajjubga soldi. Marhamat. Rahmat. Menga bitta guldon bilan jimjimadan qutcha kerak. Qutcha bizda bo'lmaydi. Bo'lmasa guldon bera qoling. Marhamat. Sotuvchi qiz negadir menga Oyxonni eslatdi. Xayolimga qarindosh emasmikin degan fikr keldi. Qani, so'rab ko'raychi. Lekin bu vaqt kimdir yelkamga qo'l tekkizdi. Qarasam Tavba. Tavbezni qabul qilish yo'q. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum, Oyxon opa. Mana qarang-a. Ahror tanimayapsizmi? Ahrormi bu? Ha. Assalomu alaykum. Salom. Sizni ham bu ko'rsatdi. Bo'lmasa biz magazindan chiqib ketayotgandik. Katta uy to'p ketibdi-ku. Maktabni ham tamomlayotgan bo'lsa kerak. Tamomladi. Hatto medal ham oldi. Birovni yordamisiz. O'zi eskiga murnashib oldi. Opa, Ahrori. Qani? Ketroq qo'taylik. Bu yerda odam ko'p ekan. Xo'sh, Oyxon opani o'zlari qalay yashayaptilar. Oyxon opa. U kishi institutni bitirgandan beri farqlanadi. Bolalar bog'chasi, yaslar bo'yicha inspektor. Yaqinda uni rayonga deputat qilib saylashdi. Kecha borib qaraysa ziyorat qildi. O'tirib ancha-muncha yig'lashib oldik. Cholingizchi? Bu qalay? Sevara qildi. U kishi Farg'onaga borishdan bosh tortib, meni shu yerda qolishni talab qildi. Men esa qolmadim. Meni o'sha qiyib boshgan. Shunday qilib biz jo'nab ketdik. U kishi qarindoshlarinikida qoldi. Yaqinda eshitsak, u yerdan ham ketdi. Murosasi kelishmadi. Buni eshitgan kunimiz ona bola yo'lga chiqdi. Farg'onaga yo'l tushib qolgandek bo'lsa, albatta bizniki kiring. Rahmat Oyxon opa, albatta kiraman. Xo'p, xayr bo'lmasa. Xayr. Ertalab turganimizda doktor Saidov kupeda yo'q edi. Bilsak, poyezddan kechasi tushibdi. Bizni bezovta qilishni istamabdi. Endigi kelayotgan stansiyada esa qizimiz tushishi kerak edi. Siz kecha menga adresingizni bermoqchi edi shekilli. Biz adresi yo'q kishilardanmiz. O'zim ham shunday deb o'yladim. Xo'sh, sizchi? Adresingizni berasiz menga? Ha. Lekin siz uni yo'qotib qo'ymaysizmi? Yo'qotmayman.